Raqobat zamoni-ku. Biz sifat bilan raqobat qilamiz. Xo'p, Hoji Akbar, bu qish ham tugayapti. Bu klientlarga bir скидка pitka qilamizmi? Bir arzonroq, bir yengilroq variant qilaylik endi, bu klientlarimiz bir maza qilsin, xalq. Xo'p, скидка deysizmi mashina? Xo'p, bo'ladi. Скидка qilaylik. Xo'p, qarang, standart eshiklarimiz bor. 2 ga 70, 2 ga 185 75, 180 ga 65, 2 ga 80 gacha bo'lgan holatlarda 750 ming ham demaymiz. 720 ming ham demaymiz. Boyani 700 ming ham demaymiz. Hozir raqobat zamoni-ku. Biz sifat bilan raqobat qilamiz. Sifatli, mana kraft, петля lari ham qalin. Podesha замок lar qo'yilgan. Xo'p, 680 ming ham demaymiz. Necha pul qilib beraylik, ayting. Xalq maza qilsin, klient maza qilsin. Xo'p, klientlar uchun, mijozlarimiz uchun 650 ming ham demaymiz. 640 ming demaymiz. Xohlaganlarcha распродажа bo'lib ketdi baribir. Ana. Xohlagan размер larni olinglar, доставка sini kelishamiz, установка sini kelishamiz, 640 ming so'mdan xohlaganicha olinglar mana. Bir xalq maza qilsin. Bo'ladimi boshqa? Молодец, xalq maza qilsin.